O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning o'g'li Pyotr Karimov Moskvaning Tver sudiga murojaat etib, O'zbekiston havo yo'llaridan o'ziga tegishli pul mablag'larini undirib berish yuzasidan da'vo kiritdi. Bu boradagi sud eshituvlari 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadi, deb xabar beradi Sputnik. Aytilishicha, Pyotr ilgari milliy aviakompaniyada yuqori lavozimlardan birini egallagan. Uning so'zlariga ko'ra, O'zbekiston havo yo'llari unga tegishli maoshni to'lamagan. Aviakompaniya vakillari o'z navbatida bundan bexabarligini bildirmoqda. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Pyotr Karimov Asia Invest bankida ishlagan. Da'vo to'lanmagan oylik maosh, boshqa to'lovlar undirish bo'yicha mehnat bahslari deb nomlangan. Pyotr Karimov 1969-yili Islom Karimovning Natalya Kuchmi bilan nikohidan tug'ilgan. Aytilishicha, ayni paytda u Moskva viloyatida yashab kelmoqda.